Assalomu alaykum, hurmatli prezident, hurmatli bosh prokurorimiz Nig'matilla Yo'ldoshev. Yanvar oyida video murojaat bilan Do'rmon yo'li ko'chasi Mirzo-Ulug'bek tumanida joylashgan Avayxon Obod Group boshqaruv servis kompaniyasi tomonidan qonun buzilish holatlari, ular tomonidan noqonuniy harakatlar amalga oshirilganligi to'g'risida video murojaat bilan sizlardan iltimos qilib yordam berishingizni so'rab murojaat qilib chiqqandim. Mana уже 5 oydirki bu haligacha bu boshqaruv servis kompaniyasi bilan bo'lgan noqonuniy harakatlari bo'yicha ishlar davom etib kelyapti. Haligacha yakuniy xulosaga kelingani yo'q. Lekin bu bo'yicha bir nechta prokuraturaga arizalar bilan murojaat qildik. Ariza bilan murojaat qilgan paytimizda ular huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari tomonidan aniqlanishi kerak bo'lgan noqonuniy harakatlar negadir ular tomonidan emas, ya'ni biz tomonidan, aholi tomonidan aniqlanib, bu bo'yicha fakt bilan, isbot bilan, hujjat bilan biza xodimlarga murojaat qilib ariza berganimizdan keyingina harakat boshlandi. Mana shu qo'limda turgan ikkita papka bu shu to'plangan arizalarimiz, ariza javob xatlari bo'yicha umumiy to'plangan materiallar. Mana shu ikkita papka. Bu yerda juda ko'p ma'lumotlar mavjud. Ya'ni biz tomonidan aniqlangan har bitta javob xatidan. Ular tomonidan aniqlanib turib, ya'ni qurilish inspeksiyasi, ya'ni boshqaruv servis kompaniyasini tekshirish faoliyatini tekshirgan qurilish inspeksiya tomonidan tuzilgan aktda, ya'ni biza qonunbuzar holatlarni isbotlab beryapmiz. Hammasini biz aniqlashtiryapmiz, hujjat bilan qo'yyapmiz. Ana undan keyin harakat boshlandi. Qo'pol aytganda tarelkada mana buni yeyin, oling deb biza qilib bergandik bo'lyapmiz. Lekin ular tomonidan hech qanaqa boshida harakat bo'lmadi. Fakt bilan biz qo'yganimizdan so'nggina majbur harakat qilishni boshlashdi. Lekin o'sha inspeksiya tomonidan ham tuzilgan akt tekshiruv natijasi bo'yicha o'sha akti bilan biz xulosasi bilan tekshirib chiqqan paytimizda yana kamchilik aniqlab biz tomonidan aniqlanyapti. Bu hayron qoladigan joyi nima uchun aholi tomonidan aniqlanyapti? Huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan shu narsalar aniqlanmayapti. Shundan so'nggina harakatga kelyapti. Bu bo'yicha alohida prямой efir qilmoqchiman.